Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Mebel obzor kanalining qadrli obunachilari. Hammaga yaxshi kayfiyat tilagan holda bugungi video obzorimizni boshlaymiz. Do'stlar, mana shu videodan ko'rib kattagina yumshoq mebelimizni atigi 2 million 800 ming so'mga xarid qilsanglar bo'ladi. 2 million 800 ming so'mligi mayli, oshxonasiga aka 1 million 300 ming so'mdan ham mebellarni tayyorlab qo'ydim deyapti. Do'stlar, bu videoda aytiladigan narxlarimiz boshlang'ich to'lov yoki kredit emas. Shu mebellarimizni shu turish narxi bo'ladi. Azimjon aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Aka, Charchamay. Hormanglar endi. Salomat bo'ling aka. Xo'p, do'stlar, manzilimiz Andijon tumani, Nayman mahallasi bo'ladi. Birinchi qo'l usta Azimjon aka oldin juda ham ko'plab shu yerdan videolarini chiqarib berganman. O'zbekiston bo'ylab juda ko'plab obunachilarimizga o'z vaqtida chiroyli qilib yetkazib beryapti. Mana bugungi yangi modellari, yangi ishlari tayyor ekan. Chaqiruvdi, kelib bir chekidan videoga olishni boshladik. Aka, dastavkani qanday qilyapti? Dastavkamiz aka 12 ta viloyatga bor. Ha, hammasiga jo'natamiz. Xudo xolisa chiroyli qilib arzonroq qilib chiqarib beryapti shopirlar topib. Xo'p. Kelishilgan holatda endi eng arzoni 2 million 800 edik. Eng qimmati 5 million ham bor ekan endi. Hozir hammasini ko'rsatamiz. Eng arzoni 1 million 300 ga ham bor, ha? Bor, 1 million 300 ga ham aka. Qaysidan boshlaylik? Shu yostiqli modelimizdan boshlaylik aka, bo'lmasa. Xo'p. Yostiqli 330 ga 230, ha? 330 230. Ikkita tumbasi bonus. Ikkita tumba, 6 ta yostiq. Prujinasi pampers prujina bo'ladi. Materiali 100% super moshi bo'ladi. Aka, necha pul berasiz? Aka, bu ishlarimizni ancha narxini tushirib qo'ydik. Videoni boshidan aytdik o'zingiz, xudo xolisa 2 million 800 ming so'mdan qilib beramiz aka. 2 million 800 dan boshqa hech qanaqa to'lov yo'q. Yo'q, 2 million 800 ming so'm berasiz, shu ishni oladi. 6 ta yostig'i bor, 2 ta tumbasi bor. Shunaqa. Endi yo'lkirani xolasa o'zi kelib olib ketsin, xolasa shopir topib berasiz. Shunaqa. Uni rozi qilib qo'yadi. Shunaqa. Tushunarli. Aka, bular qanaqa ekan? Qator soldatga o'xshab terib qo'yibsiz mana. Bular aka kuhunli go'lovlarimiz. Xo'p. Rontasini ochaylik. Ichida bu mana sondig'i bo'ladi, ikkitadan pufigi bo'ladi ichida. Ichiladi, ochiladi. Bunisi ham ochiladi. Mana narsalarni qo'yib. Mashlar hammasi bir xil, rangi har xil, ha? Hammasi bir xil. Narxi bir xil. Nech pul? 1 million 300 ming so'mdan aka. Razmeri necha aka bular? 160 ga 190. 160 ga 190, 1 million 300 ming so'mdan. Aka, hammasida mebellarimiz yuvsa bo'ladi, ha? Hammasi super mosh aka. Yuvsa bo'ladi, ichlari ochiladi. Prujinalari bularda bor, mehmonxona ugolovlari prujina bor, oshxona ugolovlari yo'q, aka? Yo'q, oshxonalarda yo'q. Xo'p, bu yerda chester bor ekan, bu tomon hammasi trish ekan. Ha, trish hayti, bu yerda ham haytagimiz bor. Xo'p, qarang. Trishdi, aka. Nech pul qanday? Razmeri 2 xil ekan. 432 30. Xo'p. Materiali moshi bo'ladi buni ham, prujinasi bo'ladi. Buni narxi 3 million 400 ming so'm qilib beramiz. Xo'p, bunisi qanaqa? 4 ta pufiga bo'ladi buni. Mana, pufigi ichida. Bu mayeri boshqacha ekan, aka. Buni tikilishiga ham boshqacha, prujinasi ham boshqacharoq. Buni narxi 4 million so'm. Ikkosida 2 xil xullas ishlanishida farq bor. Chevarda ham hamma yo'q. Uni haytek qolib ketyapti, shuni olib o'tib ketaylik, aka. Bo'ldi aka, keling. Bu haytekimiz kattasi ekan, do'stlar, qaranglar. Kattasi deganda 430 ga 230 bo'ladi. Keyin tumbalari ham ko'proq bo'ladi bunda. Aka, bu qanaqa ekan? Buni razmeri 430 230 bo'ladi, materiali 100% moshi. Machaykasi 22 plotis bo'ladi. Bu yerda yog'och yo'q ekan bu. Ha, yog'och yo'q. Buni narxi 3 million 800 ming so'm qilib beramiz. Arzon ekan-a shu ham? Ha, arzon aka. Prujinalari bor-a? Prujinasi keyin machaykasi ham 22 plotis aka. 19 emas. Yo'q, 19 17 emas. Xo'p, do'stlar, mana bular ham 1 million 300 ming so'mlik variantlarimiz, boshqacha ranglari bo'ladi. Mana trishda 2 xil modelini ko'rsatdik. Aka, trendda bo'layotgan chesterlarimiz nima deyapti? Chesterlarimiz xudo xolasa bu ham shu obunachimizga ketyapti, Samarqandga, Samarqand City'ga. Razmeri 432 230. Komplektida 3 ta tumbasi bo'ladi. Bonusga 2 ta yostiqni qo'shib beramiz, bunaqa chiroyli yostiq. Demak, bu hozir egasiga ketyapti. Ha, Samarqand City'ga zakaz qilishgan, shu xudo xolasa yana bor, bundan chiqyapti. Chesterni kattasi, aka, baraka bo'lgan narxi necha pul ekan mana shu? Baraka bo'lgan narxi aka 4 million 300 ming so'm bo'ldi aka. Qo'y. 4 million 300 ga shu turish, aka. Shu turish machakalari 20 plotis bo'ladi. Prujinasi
Pampers prujina. Orqasi ham o'zini materialida bo'ladi bular aka. Xo'p bo'ladi. Endi aka qarang. Oldingi videolarda skidkaga tushirib yuboruvdingiz. 5,5 milliondan qilib qo'yuvdingiz. Meduza. Meduzani kattasi. Materiallari ham boshqacharoqda bu. Bu materiali ham ancha qimmat materialdan aka, o'zidan. Teddydan-a? Teddy'da ham eng yaxshisidan bu. Xo'p. Do'stlar, ana shu Meduza degan yangi chiqqan fason bo'ladi bu. Mana mayllari ham boshqacha bo'ladi. Aka, nech pul qilib berasiz? Aka yana 500 ming so'm tushirib bersam bo'ladimi? 5 million so'mdan qo'yib beraman aka aksiyada. 5 milliondan ketdi, xohlagan rangi bor. Xohlagan rangidan bor aka. Xo'p. Qoyil 5 milliondan ketdi mana do'stlar. Ichida Orqasi ham o'zi prujinalari bor. materiali, Orqalari orqalariga javob garantiyalari bilan beramiz prujinalariga. Mana Malibu'midi? Malibu, ha. Malibu model. Mana do'stlar, bu ham zo'r model chiqqan. Yonboshlari vashi boshqacha. 430 ga 230 ekan aka. Ha, shunaqa aka. Tumbasi ham boshqacha buni. Tumbasi ham o'shacharoq. Chekalari ishib chiqqan bo'ladi. Buni qanday qilamiz endi aka? Buni ham aka, xudo xohlasa chiroyli narxlarda chiqarib beramiz. Narxini 4 million 800 ming so'mga beramiz. Buni ham materiali mo'shi bo'ladi, yaxshi materialdan, aynan qo'sha sifat emas. Tulamaydi, yirtilmaydi, yollamaydi. Xo'p. Buni ham prujinasi yaxshi prujina, machagasi yaxshidan qo'yilgan. Endichi aka telefon qilib qolsa, mana shu mebellarimiz videoda o'zidan tanladi deylik, muddat qanaqa bo'lyapti? Shunda telefon qilsa chiqaveramiz aka. Srochniy. Tayyor. Tezda srochniy bitadi. Endi telefon qilib Azimjon o'sha ana Malibu yoqdi yo Meduza yoqdi desa, faqat razmerini katta aytib bering xonamga to'g'irlab desa, uni muddat qanaqa bo'ladi? Bir haftada qilib beramiz aka. Bir hafta? Ha, bir haftada. Zaklat masalasi, pul masalasi qanday bo'lyapti? Aka razmerli ishlarni pulini oldindan 50% ni tushirib beradi, chunki u razmerligini hisobiga. Misol uchun bu ishlarimiz tanlaydigan bo'lsa 200 ming so'm zaklat tashlaydi. Isuzuga olib borib, video syomkasini tashlab, Isuzu yo'lga chiqqandan keyin qolgan pulni tashlab beradi aka. Biz hali birovni aldamaymiz, aldavaligini nima qilmaymiz. Xudo xohlasa ko'nglini to'q qilib, aldaydigan bo'lsa videoda o'zimiz ko'rmaymiz ham misol uchun. To'g'ri. Ko'ngli to'q qilib tashlasa chiqarib beryapmiz aka. Xo'p, tirishni ko'rsatdik-a buni. Buni ko'rsatdik. Buni ko'rsatdik. Endi aka high-techni mana yerda MDF yo'g'ini ko'rsatdik. Mana bular MDF bor ekan, ikkalasi. Ikkovsi bir xilmi aka? Ha, ikkovi bir xil, orqadagi sal boshqacharoq, 13-si. Xo'p, qarang, mana ikkita bir xildi. Necha razmeri, necha puldan qilib berasiz? 432 materiali mo'shi bo'ladi 100%. Prujinalari bor, Pampers prujina. Orqalari ham o'zining materialida. Bu aka 100 ming so'm qo'shiladi nimasini hisobiga? MDF bor. MDF borligini hisobiga. 3 million 900 million 900 ming so'mdan. 3 million 900 ming so'mdan materiallari mo'shi do'stlar. Endi aka hammasida so'ramayapman. Yog'ochi terakdan ketyapti. Yog'ochi 100% terak. Rekasiga, sinib ketishiga garantiyasi bor. Garantiyalarini berasizlar. Xudo xohlasa. Endi do'stlar, hozir aka, endi do'stlar so'rasanglar, zakazga bir yo'li ichida yog'ochini sasnaga o'zgartirib qo'ying desangiz ham, usta o'zgartirib beraveradi, pulini hisoblab beradi. Aka, oxirgisi. Bu aka Flora modelimiz, yangi model. Qo'llarini sal boshqacharoq, keyin bu spinkasiga ham e'tibor berib qo'yasiz, chiroyli qilib boshqacharoq ishlangan. To'g'ri, zo'r ekan haqiqatdan. Mayllari ham boshqacha ekan mana shu. Qo'llari ham, tikilishlari ham hamma yo'g'i. Aka, necha bu? 430 230 prujinasi Pampers prujina, machalkasi yaxshisidan qo'yilgan. Materiali 100% mo'shi. 3 ta tumbasi bo'ladi. Orqasi ham o'zining materialida bo'ladi aka buni. Nech pul ekan? 4 million 300 ming so'm beramiz buni. 4 million 300 ga ketdi. Buni ham garantiyasi bor aka, ko'ngilni to'q qilishaversin. Do'stlar, endi qaranglar. Mana shu oxirgi ishimizni ko'rsatdik. Ekranning tepasidagi nomerlarga telefon qilsanglar, mana Azimjon akam o'zi javob beradi. Telegram, WhatsApplari bor. So'rasanglar, kataloglar tashlaydi. Mana shu yerda bor model, yangi modellarini eng oxirgi videodan ko'ra yana ham narxlarini pasaytirib qo'ydik. Ulgurib qoldi. Endi zakaznoy desanglar ham eshitdinglar, yasab beraveradi, xudo xolisa. Kelib ko'rib, ustida pulini berib olib ketaman desanglar, mana shu nomerlarga yozsanglar, lokasiya ham tashlash beradi. Kelib ko'rib olib ketsanglar ham bo'laveradi. Tayyor mebellarimiz srochniga, zakazlar bir haftaga muddati deyilyapti. Ozgina plastikiga pul tashab qo'ysanglar, sizlarga shopper topib, adresinglarga chiroyli qilib chiqarib yuboradi. Bu yog'ini yana telefonda gaplashaverasizlar. Bo'ldi, Azimjon aka, bo'lmasa sizga ham katta rahmat aka. Sizga ham rahmat aka. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Xudo xolasa. Endi telefon qilishsa vaqtida javob berib,
zakaz qilishsa vaqtida chiqarib berib Xudo turasizlar. xohlasa aka. Xudo xohlasa. Do'stlar, e'tibor uchun hammaga rahmat. Mehnatimizga bitta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Birinchi qo'l ustidan qo'ldan kelgancha obzor qilib berdik. Ketgan vaqtinglarga rozi bo'lasizlar.